Barchaga assalomu alaykum. Sizlarning Bog'im Buz kanalini kuzatmoqdasizlar. Bugun 29-oktyabr juma. Tergachi mol bozoridan bo'ladi. Kosonsoy tergachi mol bozoridan bo'ladi. Video siyomkanmiz sigir bozoridan. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, sigirlarning narxlari bilan tanishib o'tasizlar. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, pastdagi qizil podpisatsiya tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying va videolarimizga like bosishni unutmang. Bizni kuzatishda davom eting. Biz videolarimizni boshladik. Mana sizlar, videolarimizni ham boshlab oldik. Mana shu sigirimiz 13,600 baho bo'lib, savdosi bo'libdi, berishmabdi. Ikkinchi tug'ushi, bolasi xunajon. 13,600 savdosi bo'libdi, berishmabdi. Ikkinchi tug'ushi. Bolasi xunajoncha. Mana sizlar katta ona sigirlarimizdan 16 million so'm narxi aytishyapti ekan, 13,5 million savdosi bo'libdi. Mana bolasi xonajida ekan. 13,5 million savdosi bo'libdi, 8 kurak. Agar bu nechinchi bolasi? 8 kurak, 3-chi bolasi. Nechta suti bor? 15 litr. 15 litr suti bor ekan. Mana bolasi. Bolasi xonajon. 15 ta suti bor deyishyapti. 13,5 million savdosi bo'libdi, berishmadi. Mana sizlar navbatdagi sigirlarimizdan 13 million so'm narxi aytishyapti ekan. Mana bolasi xonajon, birinchi tug'ishi. Bolasidan tashqari 4 ta sutga olinglar deyishyapti. 13 million so'm narxi aytishyapti. Birinchi bola 4 kurak. Aka birinchi bola bolasi xonajon ekan. Birinchi bolasi 4 kurak. 4 litr sut. Hozir savdosi bo'lish arafasida turibdi. Mana bolasi xonajon. Bolasi mehri bor aka. Mana navbatdagi sigirlarimizdan 16 million narx aytishyapti. Birinchi tug'ushi 4 kurak, bolasi xonajon. Mana bolasi xonajoncha birinchi tug'ushi. 7 ta sutka deyishyapti. 7 litr suti bor deyishyapti. 11,5 million savdosi bo'ldi, berishmayapti. Bolasi xonajon ekan. 11,5 million savdosi bo'ldi, berishmadi. Mana sizlar navbatdagilardan 11 million 550 ming savdosi bo'lyapti, berishmayapti. Bolasi buqacha ekan. Mana bolasi chiroyli ekan, lekin bolasi buqacha. 11 million 550 ming savdosi bo'ldi, berishmadi. Mana sizlar navbatdagi katta sigirlarimizdan bolasi buqacha ekan, bolasi ham katta bo'lib qolgan. 13 million 200 savdosi bo'libdi, berishmabdi. Bolasining sifatlari zo'r. 13 million 200 savdosi bo'libdi, berishmabdi. 4-chi bola 8 kurak, 5 litr suti bor ekan. Bolasini hozir orqalaridan ham ko'ramiz. Bolasi zo'r ekan, lekin bolasi sifatli. Novozcha. 13 million 200 ga berishmabdi yana bolani. Mana sizlar, navbatdagi sigirlarimizdan 4 kurak ekan bu. Bolasi xonajoncha. Birinchi tug'ishi 4 kurak. 14,5 million savdosi bo'libdi, berishmabdi. Birinchi bola 4 kurak. Birinchi tug'ishi ekan, 4 kurak. 14,5 million savdosi bo'libdi, berishmabdi. Sakkizta o'nta suti bor ekan. Bo'ylari balandgina, birinchi tug'ishi. Mana azobunochilar, navbatdagi bolasi buqacha ekan. 17 million so'm narxi aytishyapti. 13 million 700 savdosi bo'libdi, berishmabdi. Bolasi buqacha. Nechinchi sigan bolasi aka? Ikkinchi bola. 6 kurakmi? 6 kurak, ikkinchi bola. Nechta suti bor aka? 7 litr suti bor ekan. Qani bo'lmasa. 13 million 700 savdosi bo'libdi, berishmabdi. Mana sizlar ola sigirlarimiz. 13,5 million savdosi bo'lyapti, berishmayapti ekan. Bolasi buqacha, bolasi ham ola mana. 13,5 million savdo bo'lyapti. Bolasi ham katta bo'lib qolgan. Mana siz
Bizde navbatdagi katta sigirlarimizdan 8 ko'rak, 5-inchi bola, mana bolasi, bolasi buqacha, 5-inchi bolasi ekan. 10 litr suti bor ekan. 20 million narx aytishyapti ekan. 13 million savdosi bo'libdi, berishmabdi. Bolasi buqacha, 5-inchi bolasi, 8 ko'rak. 10 ta suti bor. Mana azizlar navbatdagi sigirlarimizdan 10 million so'm savdosi bo'libdi. 10 millionga berishmabdi, bolasi xunajin. 10 million savdo bo'lib berishmabdi. Aka bolasi necha kunlik bo'ldi? 5 kunlik. Bolasi 5 kunlik bo'libdi. Nechinchi bola bu? 2-chi bola. 2-chi bola 6 ko'rami? 6 ko'ra, 2-chi bola. Nechta suti bor aka? 5 kunlik bo'ldi, 6 litr yetdi. 6 ta sog'ishyapti-ku. Bolasi 5 kunlik bo'libdi. Xunajincha mana. 6 ta 7 ta sog'ishyapti-ku. 5 kunlik bolasi bor. 10 million savdosi bo'libdi, berishmabdi. Mana bizda navbatdagi sigirlarimizdan bolasi buqacha, mana bolasi ham kattagina bo'lib qolgan. 12 millionga olganman o'zim, deyaptilar. Qornida 5 oylik bo'g'oz ekan. 6 million baho qilishdi endi bola deyishdi. 6 million so'rashibdi, 12 million kami bor desalar, 6 million so'rashibdi. 5 oylik bo'g'oz, bolasi buqacha, lekin bolasining sifati zo'r. Bolasi juda sifatli ekan. 5 oylik bo'g'oz ekan. Lekin bolasi zo'r sifatlari. Mana azizlar, navbatdagilardan ko'ramiz. Mana shu sigirimiz 9 million savdosi bo'libdi, berishmabdi. Bolasi xunajin. 9 million savdo bo'lyapti, hozir bolasini ham o'tib ko'ramiz. Mana bolasi, bolasi xunajin. Nechta kunlik bo'ldi aka? 1 haftalik bolasi xunajincha. Nechinchi bolasi aka bu? 3-5 kunlik. Ko'raga bilinmas ekan. Mana shu bolasi xunajin 9 million savdo bo'libdi, berishmabdi 9 millionga. Mana azizlar, navbatdagi katta sigirlarimizdan 8 ko'rak deyishyapti mana, 8 ko'rak ekan. Bolasi, mana bolasi, bolasi xunajin. Bolasi ham kattagina bo'lgan. Bolasi xunajin. Nechinchi bola aka bu? 4-chi bolasi. 4-chi bola 8 ko'ra, bolasi xunajin. Qanchaga chiqdi aka? Narxini nechta bo'lyapti? 15 million narx aytishyapti, hali savdosi bo'lmabdi. Nechta suti bor? 6 ta 7 ta suti bor ekan, qiziquvchilar bo'lsa. Sportsmenmi tog'a? Bolasi 15 million narx aytishyapti, savdosi bo'lmabdi. Mana azizlar, navbatdagi sigirlarimizdan 6-sini endi chiqaryaptikan tishini. 2 kun o'tib tutgan ekan, mana bolasi buqacha. 10 litr sut beryapti hozir shu turishiga deyishdi. Mana bolasi, bolasi buqacha ekan. 2 kun o'tib tutgan ekan. 15 yarim million narx aytishyapti, 6-chi tishi endi chiqyaptiku. O'zing sotdingmi? 13 yarim million so'm savdosi bo'libdi, berishmabdi. 15 yarim million aytishyapti. Bolasi buqacha. Mana bolasi. Bolasi buqacha. 13 yarim millionga berishmabdi. Mana azizlar, navbatdagi katta sigirlarimizdan 15 million so'm narx aytishyapti ekan. Hali savdosi bo'lmabdi. Mana bolasi. Bolasi xunajin. 15 million savdosi bo'lyapti. Nechinchi bola aka bu? 4-chi. 4-chi bola 8 ko'rak. 8 ko'rak ekan, 4-chi bola. Nechta suti bor aka buni? 6 ta 7 ta sog'ishyapti ekan, bolasidan tashqari. Mana bolasi xunajin. Mana azizlar, navbatdagi sigirlarimizdan 13 million 700 savdosi bo'lib tushini berishmabdi. Bolasi buqacha, hozir bolasini ham ko'rsatamiz. Onasi 2 oylik bo'g'oz ekan. Hozir o'tib ko'rsatamiz. Mana bolasi, bolasi buqacha, novoz. Onasi 2 oylik bo'g'oz. 13 million 700 savdosi bo'libdi, berishmabdi. Nechinchi bolasi aka?
Üçüncü bola 8 kura mı? 6 da mı? 6 kura, ikinci, üçüncü bola. Bana azizler nabattaki katta sigirlerimizden, lakin bolası yoktu. Bolası cüda zorlayan sıfatlı. 15 yarım milyon savdası buldu. Bir iş mi yaptı? Bolası bu kaça? Bolası hem lakin cüda zor sıfatlı. Bana kuruşuyla mümkün. 15 yarım milyon savda buldu. Bir iş mi yaptı? Bolası zor sıfatları. Aga bu neçinci bolası bu? Neçinci bola bu aga? İkinci. İkinci alt kura mı? Alt kura ikinci bolası. Neçte sütü bak? Elbette. 6 litre, 5 litre. 5'te 6'ta sütü var aga. Zor aga bolası. 5'te 6'ta sütü var aga. Bolasının sıfatı cüda zor. Bu kaç aga? Bana izle nabattakilerden. Bolası hunucu ne aga? Bana onası 10 milyon som savdosu bo'pti. 10 milyonga berishim yaptı. Bana bolası kattagina hunacı. Aga bu nechinchi bolasi? 3-chi bola 6 kurakmi? 8 ta? 8 kurak, 3-chi bola. Nechta suti bor aka? 5 litr suti bor. 5 litr suti bor aka. 10 million so'm savdosi bo'pti, berishim yaptı 10 millionga. Bolasi ham kattagina qolgan. Xonajon bolasi. Mana azizlar navbatdagi katta sigirlarimizdan bolasi novvozcha 9,5 million savdosi bo'pti, berishim yaptı. 4-chi bola 8 kurak. Bolası bu kaça? 9,5 milyon savdosu bo'pti, berishim yaptı. Nechta suti bor da? Nechta suti bor? Daladan tushgan ekanmi? Sutini bilishmas ekan. Bolasi emib yurar ekan, lekin hali sog'ishmayapti, daladan tushgan deyishyapti. Mana azizlar navbatdagi sigirlarimizdan bolasi xunajincha mana bolasi ham katta bo'lib qolgan xunaji. 11 million so'm savdosi bo'pti, berishmoqchi 11 millionga. Nechinchi bolasi ekan bu? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi 4 kurak. Bo'g'oz bo'lish ehtimoli ham bor, aniq emas. Ana bo'g'oz bo'lish ehtimoli bor, lekin aniq emas. Birinchi bolasi 11 millionga chiqdi, berishmoqchi. Mana azizlar, navbatdagi sigirlarimiz. Bolasi xunaji 11 million 300 savdo bo'lyapti, berishmayapti 11 million 300 ga. Aka bu nechinchi bolasi? İkinci bolası. Koçkan. Koçkan, neçə ay bu? İki ay bu. İki ay bu koyuluyor ne ge? Boğaz yaşadı iki aylı. Neç kuraya ge? Altıda mı? Sakızda. Sakız kuraya ge? İki aylı boğaz. Bolası konucun. Bana izle ikzaya çeke. Bana bolası ikza. Bunusu bu kaçı ge? Bunusu konucun. Neç kuruyu bu la ge bu la? 5 kulli. Mana ikzacha 15 million dizma aka? 15 million so'm kam bor aka, savdosi bo'ldimi? Qanchaga chiqdi? 11 million 200 savdosi bo'pti, berishmayapti. Mollari juda chiroyli. Bittasi bu qacha, bittasi xunajon. Nechta suti bor aka? Sog'manganmiz. So, faqat bolasi, ha? Bolasi ekan 5 kun bo'lib tug'ilgan ekan. Nechi kura? 6 kura. 6 kura ekan. 2 ta bola egizachi ekan. Bolalari. Mana azizlar, navbatdagilardan bolasi bu qacha? Ola. 11 million savdosi bo'pti, berishmayapti. Bolasi bu qacha ekan? Mana onasi. Aga bu nechinchi bolasi ekan? 4-chi. 4-chi bolasi 8 kura, nechta suti bor? 12 million 6 million qaytgan bu. Voy laga. Nechta 8 litr suti bor ekan hozir. Navbatdagilarini ko'ramiz. Bunisini qancha deyapsiz aga? 11 million. 11 million so'm. Kami bor ekan buni. Bolasi bu qachami? Bolasi bu qachi, onasi 4 oylik. Bolasi bu qachi ekan, onasi 4 oylik bo'g'oz ekan. 11 million kami bor ekan. Mana ko'rinishlari, mana bolasi. Mana aziz obunachilar, mana shu ini bolamiz 11 million 300 savdosi bo'pti. Ko'rinishlari bolasi bu qacha? 11 million 300 savdo bo'pti ini bolaga, berishmayapti. Nechinchi bola ekan aka bu? İkinci? Üçüncü bola 8 kura ekan. Üçüncü bola 8 kura. Nechta suti bor ekan? 6 litr 8 litr suti bor ekan. Bolasi bu qacha?
Mana azizlar, navbatdagi sigirlarimizdan bolasi xunajon ekan buni. 8.5 million so'm savdosi bo'libdi, berishmayapti. Bolasi xunajoncha. Aga bu nechinchi bolasi ekan? 3-chi bola 8 kura ekan. 3-chi bola 8 kura. Nechta suti bor? 10ta? 4-5. 4ta 5ta suti bor ekan. Bolasi xunajon. 4 ta 5 ta suti bor ekan. Mana azizlar, navbatdagi sigirlarimizga o'tdik. Bolasi xunajon ekan. 8 million so'm savdosi bo'libdi, berishmayapti 8 millionga. Birinchi bolasi 2 kurak ekan. 8 millionga berishmayapti. Nechta suti bor og'a mana? Nechta suti bor? 1 sog'ishiga 3 litr suti bor ekan. Bolasi xunajoncha. Mana azizlar, navbatdagi sigirlarimizdan 8 million 300 savdosi bo'libdi. Bolasi xunajon. 300 savdosi bo'libdi, berishmayapti. Nechinchi bolasi aka? Men bilmayman mana. Olgansizlar. Nech kura? Ko'rib oling, men bilmayman. Bo'ldi aka. Nechta suti bor? Sut olganmisizlar yo faqat bolasi? Yo'q. 6 litr, 7 litr suti bor ekan. Mana bolasi xunajoncha. Mana azizlar, bolalar navbatdagilaridan 7 litr suti bor deyishyapti buni. Ikkinchisi katta ekan. Bolasi ikkinchi tug'ilgan ekanmi? Bolasi xunajoncha. Uchinchisi qornida. Necha oylik aka qornida? 2-3 oylik. Qochganda. 2 oy 3 oylik ekan, qochgan deyishyapti. Qanchaga chiqdi? 9 ga chiqdi. 9 million savdosi bo'libdi, berishmayapti. Bolasi xunajoncha. Uchinchisi qornida, 2 oy 3 oy bo'ldi deyishyapti. 9 millionga berishmayapti. 7 litr suti bor. Mana azizlar, navbatdagi sigirlarimizdan bolasi xunajon ekan. 11.5 million so'm savdosi bo'libdi, berishmayapti 11.5 millionga. Bolasi ham katta ekan, xunajoncha. Aka, bu nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. 6 kurami? 8-inchisini chiqaryapti ekan. Ko'ramiz. Bolasi xunajon, sifatli. Nechta suti bor? 5 litr suti bor. 5 litr suti bor ekan azizlar. Mana bolasi xunajoncha, kattagina bo'lib qolgan. Mana azizlar, navbatdagi sigirlarimizdan 10 million so'm kam bor deyishyapti. Bolasi buqacha ekan, mana yotibdi. Bolasi buqacha. 8.5 million savdosi bo'libdi, berishmayapti. 6ta 7ta suti bor ekan. Nechinchi bolasi aka bu? Ikkinchi bola 6 kurami? 6 kura ikkinchi bola. 6ta 7ta suti bor ekan ikkinchi bolasi. 8.5 millionga berilmayapti. Mana azizlar, savdosi bo'lyapti ekan buni. 8 million 400 savdo bo'lyapti shunga. Bolasi xunajon. 8 million 400 savdo bo'ldi, berishmadi. Bolasi xunajoncha ekan. 8 million 400 ga berishmadi bolasi xunajon. Mana azizlar, xunajonimiz sotildi. Qancha dedingiz? 37.5 million 750. 3 million 750 ga sotilibdi, bog'lanishyapti. 3 million 750. Qoraqorbondan Qo'qonboyga ketdi. Qo'qonboyga ketdi mana. 3 million 750 ga xunajon. Mana azizlar, buzachalarimiz 3 million 100 savdosi bo'libdi, shu berishmayapti 3 million 100 ga. 3 million 100 to'rt oylar bor. 3 million 100 savdo bo'libdi, berishmayapti. Mana azizlar, navbatdagi buzachalarimiz 32.5 3 million 250 ming savdo bo'libdi, berishmayapti 3 million 250 ga. Bunisi 3 million 100 bo'libdi. 3 million 100 ga berilibdi. Yosh bo'zachalardan.
Bana izler hınacılarımız yaş küçüküne bu zeytelerden 3 milyon 250 sağda buldu, bir iş yaptı. Yaş hınacılardan küçüküne bu zeytelerden 3 milyon 250 sağda buldu, bir iş yaptı. Bana izler satılgan varyantlardan 2 milyon 900'ye satıldı bu. Yani topkana, vagana bereket olsun. Onlarca küçük yani. 2 milyon 900 kit de bereket buldu.